sizga murojaat qilishimdan maqsad meni hayotdagi e, hozirgi holatimni o'zim ham tushunmay qoldim bu azobli fikrlarni oxiri yo'q men qo'limni e, yuvishga yoki o'sha hojatxonaga chiqsam ham o'sha joyda o'rganib bir yomon holatga tushamanki o'sha qiliqlarni qilgani bilan o'sha obsessiyalar e, butunlay yo'qolib ketmaydi endi u qiliqlar o'sha şey insonni hayot mazmuniga uh, uni qiynovchi kasallikka aylanib qoladi doimiy kayfiyatsizlik hayotdan zavq top olmaslik va hech narsadan dam olmay qo'yish darajasiga yetganda endi obsessiv kompulsiv sindrom bilan depressiya birgalashib yanaham og'irroq holatga o'tishi mumkin assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim zebinis ahmedovaman psixiatr psixoterapevt psixologman va quyidagi savollar siz azizlarimdan kelayotgan ke, murojaatlarning ichida eng dolzarb ekanligini tushunib yetdim bu obsessiv kompulsiv buzilishlar haqida zebinis opa sizga murojaat qilishimdan maqsad meni hayotdagi hozirgi holatimni o'zim ham tushunmay qoldim doimiy qo'l yuvaman nechi marta qo qo'l yuvganimni hatto bilmayman ovqatga kartoshka solsam ham o'sha kartoshkani ovqatga solborganimdan keyin men uni yuvdimmi mə? nechi marta yuvdim toza soldimmi degan o'ylar bilan qiynalib ketaman bu azobli fikrlarni oxiri yo'q zebunis opa ishonasizmi mana shu svet chirog'ini yoqadigan <laughs> joyni qo'lim bilan tirsagim bilan urib yoqaman uyning eshigini o'z qo'lim bilan ocha olmayman albatta biron narsani ushlab eshikni ochib yuraman yoki oyog'im bilan itarib ochaman zebinis opa men qo'limni yuvishga yoki o'sha hojatxonaga chiqsam ham o'sha joyda o'rganib bir yomon holatga tushamanki bu holatdan keyin menda qo'rquv xavotir vahima yomon fikrlar kayfiyatsizlik ichimda g'ash bo'lishi o'zimdan o'zim qandaydir bir yomon holatga tushaveraman bu holatlar kuni davomida davom etgandan keyin kechasi uxlamaganligimni ertalab uyg'onganimda juda ham kayfiyatsiz charchoq holatda uyg'onganligimni e, his qilyapman oxirgi paytda shunchalik e, har xil qiliqlarim ko'payib ketdiki e, uzr zemiza bu e, gapni meni e, turmush o'rtog'im bolalarim va yaqinlarim aytyapti qilig'ing ko'payib ketdi deyapti bu narsani o'zim ham tushunmay qoldim hech qanaqasiga o'zimni to'xtatolmayapman zebinsu opa iltimos yordam bering endi ikkinchi yana bitta murojaatni o'qib eshittiraman zebinis opa assalomu alaykum bu gaplarni aytish man uchun juda ham og'ir bilasizmi o'zimda spid kasalligi bor degan fikrdan hech ham qutula olmayapman har kuni mana shu simptomlarni o'zimdan qidiraman o'zi pulim ortiqcha pulim yo'q ammo o'sha pulimni ham sarflab menda shu kasallik bormi yo'qmi deb tinimsiz tekshiraveraman agar menda mə. isitma chiqsa yoki yo'talsam mana shu kasal menda bo'lishi mumkin deb o'sha e, e, poliklinikaga murojaat qilib tekshiraveraman o'zimni zebins bu fikrlarni oxiri bormi meni bu tekshirishlarimga ikki yil bo'ldi yoshmi yaxshi yashashim kerak hatto e, oilaviy hayotda ham qiynalib ketdim mening e, oilam bor ikkita farzandim bor e, ayolim ham bu narsadan charchab ketdi menga yordam bering va yana bitta hozir murojaatni o'qib eshittiraman zebinis opa men qirg'izistondan e, sizga murojaat qilyapman eje sizni e, youtubeda juda ko'p kuzataman ammo o'sha e, qo'rquv -qo, xavotirli fikrlarni haqidagi videolaringizni ko'rib qanchadir foyda oldim lekin menda sal boshqacharoq holat bor men bitta ko'ylakni kiygandan keyin ikkinchi marta kiya olmayman sababi mana shu ko'ylakda bir yomon hid yomon holat yomon fikrlar e, man, e, meni miyamga kelaveradi va boshqa bu ko'ylakni kiygim <laughs> kelmaydi sevins opa <Davalesa> bu holat sog'lom odam emasmanmi bu holat man mani qaysi kasalligimdan dalolat beradi sizning videolaringizni ko'rib foyda oldim shunga qaraganda meni davolasa bo'ladi davolasa <laughs> bo'ladi sizni siz kasal emassiz Uh, bu kasallikni oti obsessiv kompulsiv buzilish uh, yoki obsessiv kompulsiv nevroz deb ataladi obsessiya uh, nima degani obsessiya bu yomon fikr degani ya'ni insonda birinchi yomon fikr paydo bo'ladi yomon fikr insonni tahlikaga soladi qo'rqitadi u so'rab kelmaydi u bostirib keladi ya'ni inson shu bostirib keladigan yomon fikrlardan o'z xohishi bilan o'z irodasi bilan o'zini ichidagi qat'iyati bilan ularni yo'qot olmaydi mm -hmm. endi bitta yo'li qoladiki o'sha yomon fikrlarni yo'qotish uchun yo'l izlaydi va go'yoki o'sha yomon fikir aytgan narsani qilsa u yo'qoladi degan xulosaga kelib endi o'sha yomon fikrlarni yo'qotish uchun rituallar ya'ni kompulsiyalar paydo qiladi shunaqa tushunarsiz logikaga to'g'ri kelmaydigan mantiqqa to'g'ri kelmaydigan qiliqlar paydo qiladiki o'sha qiliqlarni qilgani bilan o'sha obsessiyalar butunlay yo'qolib ketmaydi endi u qiliqlar o'sha şey insonni hayot mazmuniga e, uni qiynovchi kasallikka aylanib qoladi e, ko'pchilik ichiga e, borolmaydigan e, agrofobiya yoki sotsiofobiya ya'ni birovlarni oldida uyalib o'zini olib qochib har xil Uh, qiliqlar gaplar o'ylab uh, topadigan holatlar uh, ham paydo uh, bo'lishi mumkin lekin haqiqiy obsessiv kompulsiv uh, sindrom yoki haqiqiy obsessiv kompulsiv buzilishlar rituallardan iborat ya'ni shu uyga kirganimda moshinamni o'zim olib kirsam meni bolalarimga yoki mani oilamga bir narsa bo'lib qoladi degan fikr bo'lganligi uchun moshinani ko'chada qoldirib o'g'lim san olib kirib qo'ygin yoki qo'shniga murojaat qilib moshinamni uyga olib kirib bering deydigan haligi xijolatli ota ham haligi insonni qo'rqitadigan darajaga yetishi mumkin obsessiv kompulsiv e, buzilishlar o'sha e, mikroblardan ya'ni infeksiyadan qo'rqish qo'l yuvishlar yoki e, bir e, farzandlarga yoki kimlargadir yomon bo'lishdan qo'rqish ularni asrash uchun bolamga e, yomon bo'lib qoladi deb qandaydir rituallar paydo qilish e, doimiy xavotirli fikrlarda yurish va o'ziga nisbatan obsessiv kompulsiv e, sindrom e, tariqasida men qandaydir bir kasal bo'lib qolmadimmi degan fikrlar ham paydo bo'lishi mumkin bu bo, agressivlikka bu insonni hayotdan halovat topmasligiga bunday insonlar endi e, e, stres, stress doimiy stressda yurishiga sabab bo'ladi xafaqon e, kasalligi davleniya ko'tarishlari hayotdan zavq topolmasligi oqibatida doimiy obsessiv fikrlar yomon fikrlarda e, iskanjasida yurish oqibatida endi depressiya ham paydo bo'lishi mumkin doimiy kayfiyatsizlik hayotdan zavq topolmaslik e, va hech narsadan dam olmay qoyish darajasiga yetganda endi obsessiv kompulsiv sindrom bilan depressiya birgalashib yani ham og'irroq holatga o'tishi mumkin hurmatli aziz suhbatdoshim bu sizga yoritib beruvchi video sanaladi endi ıı, bu video yoritib berib sizga diagnoz tashxis qo'yib bergani bilan yordam bermadiku deyishingiz mumkin albatta sizga yordam beruvchi obsessiv kompulsiv sindromdan obsessiv kompulsiv holatdan chiqarib beruvchi videolar ham tayyorlash etapidamiz faqatgina siz azizlarim shu holatga tushgan bo'lsangiz bilingki albatta chiqib ketish imkoniyatingiz bor bu bir necha etapda va bir necha yo'llarda bajariladi medikamentoz ya'ni dori bilan davolash bilan birgalikda absessiyalarinizni yopishqoq fikrlar nevrozi bo'lib boshlangan o'sha obsessiv fobik nevroz bo'lib boshlangan nevroz ya'ni qo'rqituvchi doimiy yopishib olgan miyangizda bir xil aylanadigan negativ qo'rqituvchi yopishqoq fikrlar o'chirish metodlari ularni yo'qotish metodlarini birinchi etapda o'rgatamiz dori bilan birga agar depressiyaiz bo'lsa ular bilan birga ishlanadi undan keyin psixoterapiya metodlarini o'sha xotira o'chirish evmo metodlarini qo'shib o'rgatamiz va sizga endi tana harakatlari shifobaxsh fizkultura лечебный физкультура hamda sizga shu tanangizdagi bir jimirlashlar so'vib ketishlar isib ketishlar xuddi bosh aylanishdek bo'lgandek orqangizdan birov itarib yuborgandek holatlar ham paydo bo'lgan bo'lsa bulardan ham qutulishni metodlari yo'llarini o'rgatamiz bu metodlar onlayn va offlayn tarzda olib borishi mumkin

o'z o'zidan haligi eshiklarni qo'l bilan ushlamasdan eshikni ochib yopib kiradigan odamlarni tushunmay qolayotgan bo'lsangiz bilingki ularda nevrotik holatlar va buzilishlar obsessiv kompulsiv nevroz obsessiv kompulsiv buzilishlar bo'lishi mumkin bu kasallikdan forig' bo'lishga biz yordam beramiz bizga murojaat qiling va jamoamiz bilan birgalikda sizning sog'ligingiz uchun harakat qilib siz yordamingizda sizning yordamingizda va bizning harakatimizda natijaga erishishingizga tilakdoshmiz